Menga qara, sen endi yosh bola emassan. Sen endi o'zingni himoya qilishing kerak. Kaltiyishga haqqing yo'q, sen meni bolamsan. Nervimga tegma qancha, o'zim bilaman. Keyin safar kuching yetmayaptimi? Tosh bilan ur. Tushunding-a meni? Xo'p, ada. Biznesingni qilasan, o'zingni hayotingni o'zing qurasan. Bekor gapirding-da. Tushunmadim, qayerga yo'qolaman? Hozir sen yo'qolasan. Mani mahallam bu.